Assalomu alaykum, ETV telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzora Abdullayeva. Joriy yil 24 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasiga navbatdagi murojaatnomani taqdim etdi. Mamlakatimiz siyosiy hayotida yangilik bo'lgan bunday tadbir ilk bor 2017 yil 22 dekabrda bo'lib o'tgan edi. 2018 yilning 28 dekabrda ikkinchi murojaatnoma taqdim qilindi. Mazkur dasturiy ma'ruzalar mazmun va katta ahamiyatga egaligi, barcha sohalarga aloqadorligi bilan xalqimiz va hamkor mamlakatlarda katta qiziqish uyg'otgandi. Toshkent shahridagi xalqaro kongress markazida o'tkazilgan tadbirda Oliy Majlis Senati a'zolari va Qonunchilik palatasi deputatlari, shuningdek, ijro hokimiyati va xo'jalik boshqaruv organlari rahbarlari, nodavlat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari vakillari va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Davlat va jamiyat boshqaruvi ijtimoiy sohada ham raqamli texnologiyalarni keng joriy etib, natijadorlikni oshirish, bir so'z bilan aytganda, odamlar turmushini keskin yaxshilashi mumkin. Mamlakatimizda ilm-fanni yanada ravnaq toptirish, yoshlarni chuqur bilim, yuksak ma'naviyat va madaniyat egasi etib tarbiyalash, raqobatbardosh iqtisodiyotni shakllantirish borasida boshlangan ishlarni jadal davom ettirish va yangi zamonaviy bosqichga ko'tarish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 2020 yilni ilm-ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb e'lon qildi. Davlatimiz rahbarining taklifi qizg'in qo'llab-quvvatlandi. Bu galgi murojaatnomada ham o'tgan yil davomida amalga oshirilgan ishlar, joriy va kelgusi yillarga mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlar, davlatimiz ichki va tashqi siyosati uchun asosiy vazifalar bayon etilib, dolzarb qonunchilik tashabbuslari ilgari surildi. Mazkur murojaatnoma davlat va nodavlat telekanallarida to'g'ridan-to'g'ri efir orqali yurtdoshlarimizga namoyish qilindi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2019 yil 27 dekabr kuni yoshlar bilan uchrashuvida belgilab bergan topshiriqlar ijrosi yuzasidan yoshlarning muammolarini o'rganish, fikr va takliflarini eshitish, shuningdek, yoshlarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, har tomonlama qobiliyatlarini yuzaga chiqarishda munosib sharoit yaratib berish maqsadida joylarda yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil etilmoqda. So'nggi yillarda davlatimiz rahbari tomonidan yoshlar siyosatiga oid tub burilishlar bo'layotgani sir emas. Bugungi kun yoshlarining intilishlari, mamlakat taqdiriga daxldorligi hamda ularning muammo va takliflarini o'rganish maqsadida joylarda sayyor uchrashuvlar bo'lib o'tmoqda. Kuni kecha Ellikqal'a tumanida sektor rahbarlari va O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonasi Ellikqal'a tumani bo'limi tomonidan Tozabog' ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 11 sonli umumta'lim maktabida yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda Ellikqal'a tumani hokimi Saydamat Saydalimovich Avezov, Ellikqal'a tumani xalq qabulxonasi mudirasi Anajon Razakova, Yoshlar ittifoqi Ellikqal'a tumani kengashi raisi Ozoda Ro'zimova, 4 sektor rahbarlari, ommaviy axborot vositalari vakillari hamda tegishli korxona tashkiloti rahbarlari qatnashdi. Uchrashuvda tuman hokimi Saydamat Saydalimovich Avezov yoshlarga qarata yetakchilikning o'z ortidan ergashtirishning eng to'g'ri yo'li shaxsiy o'rnak va namuna bo'lishini hamda 2020 yil yoshlarga oid davlat siyosatida tub burilish yili bo'lishini ta'kidlab, tumanimizda yoshlar uchun yaratilayotgan sharoitlar, ularning bandligi bo'yicha amalga oshirilgan amaliy ishlarga kengroq to'xtaldi. Shundan so'ng Ellikqal'a tuman xalq qabulxonasi mudirasi Anajon Razakova mamlakatimizda yoshlarga bo'lgan e'tibor, o'sib kelayotgan barkamol avlodga bo'lgan g'amxo'rlik davlat siyosati darajasiga ko'tarilgani bilan ham ahamiyatli ekanini ta'kidlab, yoshlar vatan kelajagi, ertangi kunning bunyodkorlari ekanligiga alohida urg'u berdi. Shuningdek, uchrashuvda Xitoy va Rossiya davlatlaridan tashrif buyurgan investorlarning yoshlar bilan suhbati o'ziga xos ma'no kasb etdi. Tashrif buyurgan investorlar yoshlarni kuchli bilim va tafakkurga ega bo'lishga chaqirdi. Uchrashuv davomida yoshlar o'zlarini qiynayotgan muammolari va qiziqtirgan savollariga shu joyning o'zida javoblar olishdi. Ularning murojaatlari yuzasidan tegishli korxona va tashkilot rahbarlariga topshiriqlar berildi. Umumta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan fan oyliklari o'quvchilar bilimini va o'qituvchilarning kasbiy mahoratini oshirishga xizmat qilmoqda.
Jumladan Ellikqal'a tumanining barcha ta'lim muassasalarida joriy yil yanvar oyida tarix, davlat va huquq asoslari fan oyligi o'tkazilmoqda. Umumta'lim maktablarida o'tkazilayotgan fan oyliklari o'quvchilar bilimini va o'qituvchilar kasb mahoratini oshirishga xizmat qilmoqda. Xususan Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 27 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham turli xil ochiq darslar va tadbirlar o'tkazilmoqda. Bunga misol tariqasida kuni kecha maktabning malakali o'qituvchilari 8 sinflar uchun tarix fanidan ochiq dars tashkil qildilar. Ikkita sinfda ham o'tkazilgan ochiq darsda o'quvchilar faol ishtirok qildi. Bu esa yoshlarimizning ajdodlarimiz ma'naviy madaniy merosiga, milliy qadriyatlarimizga, davlatchilik tarixiga qiziqishni yanada oshirishga xizmat qiladi. Dars davomida ilg'or metodlardan keng foydalanganligi o'quvchilarning mavzu yuzasidan ko'proq tushunchaga ega bo'lishiga yordam berdi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, tarix, tabiat va jamiyatdagi har qanday o'zgarish va rivojlanish jarayonini ifodalovchi atama, insoniyat va uning hayoti, avlodlar almashuvi, sivilizatsiyalar, jamiyat va davlat shakllanishi, o'tmishi va taraqqiyoti bilan bog'liq jarayonlarni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Shuning uchun ham o'tkazilgan ochiq dars davomida o'qituvchilar yangi mavzu yuzasidan o'quvchilarga ko'proq tushunchalar berishga harakat qildilar. O'quvchilar ham berilgan ma'lumot va topshiriqlarni o'zlashtirishga astoydil harakat qildilar. Yanvar oyi tarix va huquq fan oyligi munosabati bilan maktabimizda sinflar kesimida ochiq darslar, turli xil tadbirlar tashkil qilinmoqda. Ushbu tadbirlar o'quvchilarning tarix va huquq fanlariga qiziqishlarini yanada oshirmoqda. Bundan tashqari, ushbu fanlardan tuzilgan savollar bo'yicha viktorinalar tashkil qilingan bo'lib, fan oyligi oxirida ushbu viktorina g'oliblariga turli xil qimmatbaho sovg'alar berilishi rejalashtirilgan. Ushbu ochiq darslar davomi 8A va 8B sinflarning bellashuviga ulanib ketdi. Bellashuvni maktab direktori kirish so'zi bilan ochib berdi va ikkala jamoaga ham omad tiladi. Jamoalar 3 shart bo'yicha o'zlarining shu vaqtgacha olgan bilimlarini yana bir bora sinovdan o'tkazishdi. Har bir shartni o'quvchilar tezkorlik va aniqlik bilan bajarishga harakat qilganlari, ularning bilim olishga bo'lgan qiziqish qanchalik yuqori ekanligi va eng asosiysi tariximizni qanchalik yaxshi bilishlari va uni yanada chuqurroq o'rganishlarga harakat qilayotganliklarining yorqin dalili bo'ldi. Chunki bugungi kunda har bir yosh avlodning tariximizni bilishi va uni kelajak avlodga ham o'rgatishlari muhim ahamiyat kasb etadi. Bellashuv yakunida hakamlar hay'ati tomonidan Sohibqiron avlodlar va Avesto jamoalarining yig'gan umumiy ballari e'lon qilindi va g'olib jamoa deb Sohibqiron avlodlari jamoasi aniqlandi. Mana bugun 27 sonli maktabimizda yanvar tarix va huquq fan oyligi doirasida turli tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Bu tadbirlar orqali bizlar ushbu fanlarga bilimlarimizni yana ham chuqurlashtirib olyapmiz. Bunda barcha o'quvchilar faol qatnashmoqda. Mana bugun guvohi bo'lganingizdek, maktabimizda tarix fanlardan bellashuv o'tkazildi. Bunda Sohibqiron avlodlari jamoasi g'alaba qozondi. Tarix va huquq fanlardan bilimlarimizni mustahkamlab, bundan ham ko'proq bilimlarga ega bo'lib bormoqdamiz. Bir so'z bilan aytganda, bunday tadbirlarning o'tkazilishi yoshlarimizda tariximizni chuqur o'rganishga bo'lgan qiziqishni yanada oshirishga va tariximizni hurmat qilish kabi tuyg'ularni shakllantirishga xizmat qiladi. Dasturimiz davom etadi. Endi ochiq darslar boshlang'ich sinf o'quvchilari bilan ham o'tkazilmoqda. Hozir shu haqida. Kuni kecha Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'quvchilariga ona tili fani o'qituvchisi Barno Qobulova tomonidan unli tovushlar va harflar mavzusida ochiq dars mashg'uloti o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish lozimki, ushbu maktabga 2019-2020 o'quv yilida boshlang'ich 1A sinfiga 28 nafar o'quvchilar qabul qilingan edi. Ushbu jajji o'quvchilar o'quv yili boshidan boshlab 4 oy mobaynida alifbo kitobi yordamida o'qishni, yozishni o'rgandilar va hozirda ular ona tili fanini chuqur o'rganmoqdalar. Shosh shahar, sen tinchlik qo'ng'irog'i, sen ozodlik kuyisan, sen mehrning o'chog'i, sen oftobning uyisan. Men bayman, Toshkent shahar. Juda to'g'ri. Toshkent qanday shahar ekan? Baxtiyor. O'zbekistonning poytaxt shahari. Barakalar.
O'tkazilgan ushbu ochiq dars davomida o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga mavzu yuzasidan ko'plab ma'lumotlar berish barobarida ularni darsga yanada qiziqishni oshirish maqsadida turli o'quv metodikalari va zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanildi. Darhaqiqat, o'quvchilarga dars davomida bunday ilg'or metodlardan foydalanish, fanlarni o'qitishda sifat samaradorlikni oshirish, sohadagi mavjud o'ziga xoslikni, yangilikni namoyon etadi va albatta o'quvchilar o'tilgan mavzu yuzasidan kengroq tasavvurga ega bo'lishiga yordam beradi. Barakalla. Mana hozir sizlarga bulli tovushlarni tagina chizamiz. Poytaxt deganda qaysi harf? Yana? Shahar so'zidachi? Ochiq darsni malakali o'qituvchilar kuzatib, tahlil qilib borishdi. Bu esa o'quvchilarning darsda yanada faol bo'lishga, o'qituvchilarga shu vaqtgacha o'rgangan bilimlarini namoyon qila olishlariga undagan bo'lsa, ajab emas. Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga bu yilgi 2019-2020 o'quv yilida 1-chi A sinfiga 28 nafar o'quvchi qabul qilindi. O'quvchilar yil boshidan 3-4 oy mobaynida alifbe tayyorgarlik davrini o'tkazib, 3-chi chorakdan o'qish va ona tili darslarini boshladilar. Bugun biz 1-chi A sinfi darsida ona tili fanidan ochiq dars mashg'ulotini o'tkazdik. Mashg'ulotimiz mavzusi unli tovushlar va harflar. Dars mobaynida o'quvchilar unli tovushlar va ularning yozilishi haqida bilimga ega bo'ldilar. Unli tovushlarning so'zlarning hosil bo'lishida, yozilishida o'rni va ahamiyati haqida bilib olishdi. O'quvchilarimiz kelajakda yetuk bilimga ega bo'lib, vatanimiz taraqqiyoti uchun hissa qo'shadigan bilimlari bilan yurt ravnaqiga hissa qo'shadigan munosib farzandlar bo'lib yetishiga tilakdoshmiz. Buning uchun biz o'qituvchilar ham qo'limizdan kelganicha davr talabiga mos holda yangi pedagogik texnologiyalardan foydalanib, dars mashg'ulotlarini tashkil qilamiz. Bir so'z bilan aytganda, bu va bu kabi ochiq darslarni tashkil qilishdan asosiy maqsad o'sib kelayotgan yosh avlodni tilimizni mukammal bilishga, milliy o'zlikni anglashga, qadriyatlarni e'zozlashga o'rgatish barobarida o'quvchilarda til o'rganishga bo'lgan kompetensiyalarni shakllantirishdan iborat. Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida jami 418 o'quvchi tahsil olib kelmoqda. Mana shu 418 o'quvchiga 42 oliy ma'lumotli o'quvchilarimiz ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Hozirgi kunda ushbu bizning maktabimizda barcha fanlar bo'yicha to'garaklar mavjud bo'lib, ularda oliy ma'lumotli 1-chi oliy toifa o'qituvchilarimiz muntazam ishlab kelishmoqda. Mana yaqinda tumanimizda bo'lib o'tgan 3-chi tur olimpiadada fransuz tili fanidan bitta o'quvchimiz faxrli o'rinni olib, respublika miqyosiga chiqdi. Qolaversa, prezidentimizning 5 tashabbusi bo'lmuş, 1-chi tashabbus bo'yicha jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarimiz futbolda tumanimizda 1-chi o'rin olib, respublika miqyosiga chiqdilar va respublikada yaqinda 2 kun bo'ldi musobaqada qatnashib, 16 tumanning ichida faxrli 3-chi o'rin olishga muvaffaq bo'ldilar. Mana shu o'quvchilarimizdan bizlarni hali talablarimiz, ulardan kutgan orzu-umidlarimiz katta. Mana bizni 1-chi umumiy ta'lim maktabi juda ajoyib kadrlar yetishib chiqqan. Mana shu maktabimizdan respublika miqyosiga, tuman miqyosiga borib ishlab kelayotgan katta-katta lavozimda shu yerni bitirib ketgan insonlar mavjud. Biz ishontirib aytamizki, kelgusida bundan keyin ham ana shu 2019-2020 o'quv yilida mana bu yangi yil kelib kelgandan keyin ham farzandlarimiz bundan-da katta bilimlarga ega bo'lib, bizning Ellikqal'a tumanimizni xalq ta'lim bo'limining orzularini ro'yobga oshirib, respublika miqyosida ham faxrli o'rinlarni olishga ishonamiz. Va ana shu bolalarga bilim berishda bizning o'qituvchilar jamoasi faol qatnashib, o'zlarini bor bilim salohiyatlarini berishlariga men ishonaman va va'da berib qolaman.
Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. E'tibordan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.